Ettigini quvvatlik ham balalarimiz yoqtirib yegidek o'zgacha nashti qilishni yutib qo'ysangiz degan urug' tutganliga sandvich ya'ni samminchininki oila qilishga eng mos keldigan usulni keldim. Qilish usulimi nayt oddiy bo'lib, bir qatim ko'rsangiz chuqur o'g'ina alaysiz, zamsa gunish boshlaydi ketdik. Avval ishni purchoq tut chiqarishdan boshlaylik. Purchoq tut chiqarish mashinamizga az miqdorda qizil purchoq, suv va 5 ta atrofida chilan bir qo'sh qistal selib, og'zini yopib, buni mang'izlatgandan keyin zo'sanjirimizga az miqdorda may purib olamiz. İşletkinim bo'lsa, ham ashyani Ispaniyadan import qilib, 100% saf holatda ishlab chiqargan El Norino'ning zaytundan markasiga zaytun meyi. Arqadan bir tal tuxumni chaqib, bir yeyib etgandan keyin buni 1 minut qo'ysaqlar, osti usti chiroyli qalat pishib chiqadi. Buni elib, sandvichga ketadigan eng oddiy material tayyor qila olaylik, ya'ni bolka, qayza, shoxla va xonga. Tayyor qilgan materiallarimizni zo'sanjining ustiga suratdagidek tartib bo'yicha bir-birlab chizib olamiz. Eng oxirida bo'lsa jishpiyan ya'ni irimchikdan 2 parcha atrofini seliblar, og'zini yopib, buni 1 minut atrofida qo'ysaqlar, bizning nayt o'xshagan samminchirimiz tayyor bo'ldi. Arliq ko'rib mishakaga urug' tuqqanlar qo'llingni bo'lib qolsin, naqsiz yurakdan birini bagash ko'rsanglar, qo'llagan qo'llaringizga rahmat. Ondan sandvichni o'tirdan ishq qilib, ushbu holatga kelgandan keyin navad yoqtirib qolsanglar, men ma'lumdek fanchajan selib qilsanglar, taxim yeyishlik bo'ladi. Oxirida men ishlatib kelayotgan zo'sanji va purchoq tut chiqarish mashinasi lazım urug' tuqqanlar. Başpetki seri qarvitini elvasanlar bo'ladi yoki men ayrim uchir qilsanglar bo'ladi. Amsa oxirida izchil yuraklarni besib, qo'llab kelgan urug' tuqqanlar ko'pdan ko'p rahmat. Sizlarni ko'rishalik xayr xo'sh.